Mayli, jo'ra, yaxshi qol. E, aytgancha anavi eshitdingmi? Ko'chada bo'ri odam paydo bo'ldi. O'zi odam ekanu, oy to'lishgan payti bo'riga aylanar ekan. Jo'ra, bugun sizlarga qolsamchi? E, bilasan, jiyanlarim to'la, joy yo'q. Nimachi, суточный kvartira yo'qmi mana shu дом larda? Ertalab tushib bilan chiqib ketaman. Ha, uyingga ketaver, yo qo'rqyapsanmi? Yo'q, bo'pti, bo'pti. O'zimni chalg'itib yetib olaman. 10ga kirganda tug'ilgan kunim zo'r bo'ladi. Hamma qarindoshlar kelgan. Maktabni bitirganda выпускной qilganmiz, hamma xursand edi. Ey bola. Ey bola! Kimsiz? To'xta, yo'limdan adashib qoldim. Katta yo'lgacha birga ketamiz. Men bu tomonga ketyapman. Aldama, bu yoqqa ketyapsan. Yo'q. Anga bir gap aytaymi? Mani suyagim yo'q. Jon aka, unaqa qo'rqitmang, qani bering. Bu aka, jon aka, bor suyagingiz. Yo'q, qizlarga suyagim yo'q. Qizlarga nimangiz yo'qligini menga nima qizi bor, qo'rqitmang aka. Oy, sendan iltimos, yo'llaring yo'l. Men ham aytaman. Bo'ri odammisiz?